Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlarga xonadonimizdan sotilayotgan bir dona ena bola sigirimiz haqida qisqacha video tayyorladik. Sigirimiz nemis parodasiga mansub, ikkinchi qoringa tuqqan bolasi 5,5 oylik, 6 oylikka yaqin bo'lib qoldi. Sigir juda sog'lom, yeb ichida muammo yo'q. Bo'ylari mana ko'rib turganingizdek baland, o'chib ko'rmadik, lekin 1.65 dan tepa. Sut 16 litrgacha, 16-17 litr sut beradi. Agar yemini ko'proq bersangiz, bundan ham ko'proq sut berish sut beradi. Yangi tuqqanida 20 litrdan oshiq bergan. Hozir bolasi haqida ham qisqacha video qilamiz. Bolasi ham sog'lom, yana bola xullas xonadonda boqilyapti. Manzilimiz Guliston shahrida, Sirdaryo viloyatida joylashgan. Telefon nomerlarimizni qoldirib ketamiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana bolasi, bolasi Navoz 5,5 6 oyga yaqin bo'lib qoldi. Yeb-ichi hammasi joyida, sog'liklari yaxshi. Ukollari, prevenkalari hammasi qilingan. Telefon nomerlarimiz 95lik kod bilan 087-07-50 raqamiga bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Barcha savollarga javob beramiz. Kelib ko'rishingiz ham mumkin bemalol.